Alo, assalomu alaykum. Aka, 30 ming so'm qarz berib turing, 100 ga o'tardim. Ha, xo'p, mana ketdim, xo'p. Aka, ha, ustalar bilan tom yopyapmiz. Ha, qurilishda. Sekin-sekin, 3-4 million bor. Aha, aka, kuniga 200-300 ming tushiryapmiz. A, bittan keyin chiqaman, aka. Ha, omaz yaxshi ekan, sezonda tarvuz qovun, cho'cha-bo'cha sotib boryapmiz. Ha, aka, bo'layapti, rizqimizga yarasha. Aka, shaxsiy aytdim, mana Qo'qonga 6 ta xotinlarim bor edi bozorga. Shular tashab kelay, ko'rishamiz. Ha, aka, bizdan kichkina-kichkina bizneslar boshlab olganmiz, aka. Anovi sentrdagi qurilish bitmagan binoyingizni bizga soting, aka. Ha, biz ham qo'limiz toshda orasida emas, dur. Bizga foydamiz tegib qolar. Ha, bo'ldi, o'taman. Xo'p, aka. Ha, hozir uyda do'konlar ijaralarini yig'dim. Endi hozir mahallamizdagi sherzdagan oldiga o'tib ketyapman. GN'dan trekker bilan 12 chiqibdi. Aka, begadaqa men dedim, o'zimiz olib qo'yamiz dedim. Ish ko'p, moshtani yuvgani ham vaqt yo'q. Shu iloji bo'lsa shu mashinani yurib ketayotgandan yuvadigan apparat o'ylab topish kerak-da. Ha, bo'pti. Aka, ana narsani 1 milliardga sotib yubordim, aka. O'rniga polni ko'chmas mulk qilib qo'yapman. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi bilmaymiz-ku, aka. Bilasiz-ku, siz bilan bizni do'stimizdan ko'ra dushmanimiz ko'p. Qadamimizni qo'qqoyga bosamiz-ku. Sigareta chekib olib telefon qilaman, aka. Alo, assalomu alaykum, aka. Qaramaysam, qarz berib turing. 3 yil deganda endi chiqdim. Yo'q, aka. Biz cho'kmadik, biz cho'kayotganda ko'tarilamiz, aka. Bizni kemamizni cho'kdi deganlar qadalan bilardi kemamiz suv osti kemaligini.